Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, o'kelar, ukalar, yaxshimisizlar, tuzumisizlar, Avtolayk kanaliga xush kelibsizlar. Kanalimizni birinchi marta ko'rayotganlar bo'lsa, ismim Avo. Avtolayk kanalining admini men. Sizlarga qo'limdan kelgancha shu qiziq videolar, tuningga bog'liq bo'lgan ishlar, o'zi kanalimiz mavzusi avtomobillar haqida bo'ladi. Bugungi video tuning emas, shunga bog'liq bo'lgan bir zapchas haqida bo'ladi. Ko'pchilik ushbu biladi, Serena, Migalka, anuvchilar haqida bo'ladi. Hozir bizani do'konimizdagi Yelena Smerch degan bir Serena degan ana o'shani sizlar bilan to'liq obzorini qilib, ovozini yoqib eshitib, sizlar bilan birgalikda tomosha qilamiz. O'zingizlar guvoh bo'lasiz va videoni oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilaman, chunki bu Yelena Smerch narx navolari bo'yicha qattan olishingizni sotib olsangiz, agar qattan olsangiz bo'ladi, telefon nomerlarini ham men aytib, pastga opisaniyalarga yozib qo'yaman, manzillarimizgacha hammasini sizlarga qo'limdan kelgancha to'liqligicha ma'lumot berishga harakat qilaman. Marhamat, unda videoni boshladik. Mana do'stlar, Yelena Smerch korobkasi, buni ochib biz o'sha ko'rib tekshirib olganmiz. O'shaning uchun bu ochuv hozir. Mana bu yerda yozilgan nomi va mana qayerda ishlab chiqarilganligi haqida ma'lumot berilgan. Sdelano va Rossiya Yelena brendi. Endi buni ichini ochamiz hozir. Mana buni ichidan anaqa boshqaruvchi o'zini pulti, bu bilasizlar, o'sha mashinani salonida turadi boshqaruvchi pulti. Imamnaqa eng главный blok питаниясы. Mana bu haqida qo'shimcha yana ma'lumot olsanglar, mana mana bitta 3w.yelena.ru degan veb-saytga kirib ham, o'zining ofitsial saytiga kirib ma'lumot olsanglar bo'ladi. Xo'p. Orqa blokini orqa tarafida ko'rayotganingizdek, ulanishlari mana mana bitta ruschada yozib qo'ygan, belli, chorni, zeleni. Xullas, mashinga qarab ham bilmaganlar bo'lsa, o'zi ham ustunovka qilsa bo'ladi. Nimani qatga ulash, o'rnatish bo'yicha orqasiga mana sxema deb yozib qo'ygan o'zi. Ko'rinayotgan bo'lsa sizlarga uni ulanish haqida ma'lumotlar ham berilgan. Bu yerda o'sha stikerlari ulash uchun eng главный blok питаниясы. Xo'p, bu Serena'ni vati 400 vatli va ikkita karneli bo'ladi. Hozir sizlarga o'sha karnesini ham ko'rsatib o'taman. Bu yerda qo'shimcha yana qog'ozlari, bu yerda mana garantiyali talonlari bor. Va yana ichida mayda chuyda qotirish uchun bolt gaykalari. Mana buni eng главный o'sha o'rotgan bo'lsanglar, provodlari, simlari, simlarni qalinligi adashmasam bir juda ham 0.75 dan ham qalin sim. Ano uy rozetkalariga tortiladigan qalin sim, mana plus minuslari ulanadigan. Yo'da qo'shimcha relaylari, predahnetellari. Yana qo'shimcha salonga tortish uchun simlari juda ham ko'p. Mana bitta mana stikerlari. Bu yerda mana bunaqa simi, stikeri bor. Bu o'sha o'chirib yoqish uchun bu ham o'sha salonga o'rnatiladi, mashinaning saloniga. Mana karnesi, ikkita karneli. Mana orqasida ham
yozib qo'yilgan. Yelena Smerch deb. Mana ustida o'zini o'sha mana bunaqa setkali ko'rayotgan bo'lsanglar, chexoli bor. Bu ko'pchilik o'sha optashab o'rnatadi. Buni juda ham foydali tomoni, kerakli tomoni. Buni mana bunaqa old tomoniga boylab o'rnatilsa, misol uchun har xil vaziyatlarda tosh kirib qolmaydi yoki qanaqadir mayda-chuyda nima qum changlardan asraydi, ichiga o'tkizmaydi, mayda setkali, ovoziga hech qanaqa aloqasi bo'lmaydi bu setkani. Setkasini olib turaman mana. Ko'rinishi mana bunaqa joyi plastmasi. Mana plastmasi. Yo orqa tomoni polni katta magnet. Bu yerda ham shu ikkita sim chiqqan, boyiga o'sha provodligi ulanib qo'shiladi. Ikkinchi karniga ham xuddi shunaqa bir xil ikkitasi. Yana bu yerda qo'shimcha knopkasi. Mana simlar. Mana endi buni hozir sizlar bilan birgalikda ulab ovozini eshitib ko'ramiz. Mana birinchi bo'lib blokini olamiz. Mana blokda ko'rayotgan bo'lsanglar, bu karnega ketuvchi shteker, bu plus minus ulanadi va bu yerda qo'shimcha o'sha pluglariga va mamta spichkalarga ulanadigan va kulchatorlarga ulanadigan simlar. Xo'p, buning главный simi mana mamta shtekerida. Buni ulaymiz. Mana bu shtekerni ulaylik. Bu shtekerni ulagandan keyin mana ikkita karnega chiqarilgan plus minus qora qizil juda ham tushunarli qilib chiqarishgan. Mana karneyni qo'yamiz. Bu yoqqa ham bitta karneyni qo'yamiz. Ulab chiqamiz. Qizil qizilga, qora qoraga, bu yoqda yana bitta qizil qora qoraga, qizil qizilga. Uladi. Xo'p. Endi bo'tdi. Eng главный yana bitta provodi bor. Mana bu o'sha plus minus akkumulyatorga 12 voltga ulanadigan simi, eng qalin simi mana. Hozir buni ham blokka ulaymiz. Mana blok bitaniga ulayman. Bu yo tarafini mana bu yo tarafida ko'rayotgan bo'lsanglar, bir dahnaytillari bor. Bu o'sha zamikanali bo'lganda blok kuymaydi-da, mana mana shu bir dahnaytili kuyadi. Buni osongina alishtirib yana ishlatsanglar bo'ladi. Bu yoqdagi mana mana plus minus simini men o'sha 12 volt chiqadigan tokka ulayman. Xo'p, endi tokka ulandi. Mana endi mana buni ulaymiz. Bu ham oddiy shteker, shunday tushadi. Mana buni uladik. Xo'p, endi mana o'chirib yoquvchi knopkasini ulaymiz. Mana. Mana o'chirib yoquvchi knopkasi, mana qo'limda pulti. Mana yoqdim, yondi hozir. Mana endi buni ovozini eshitib ko'ramiz. Juda ham baland chiqaryapti. Hozir endi videoda ovozi
qanaqa eshitiladi sizlarga men bilmayman-ku. Nu hozir mana eshitasizlar. Ketdi. To'g'risi, vabshe hozir xonaning ichida bo'lgani uchun ham ovoz juda ham baland chiqyapti. Bitta funksiya, ikkinchisi. Mana ikkinchisi, uchinchisi. Mana 3-ta mamyo knopkasida bo'lsa, bunga ko'ra osli migashchi yana dopalnitelniy spichka qo'shsa bo'ladi. Uni bossanglar, uni o'zgaradi. Hozir endi men juda ham ko'p chalolmayman, chunki ovozi xonaning ichida zirillatyapti. Ikkita karneli bo'lgani uchun ham ovoz juda ham baland. Imamniqa joyidan ham mana bosib gapirsanglar bo'ladi mana. Alo, alo. Alo, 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 alo. Mana gapirsanglar ham bo'ladi. Bu o'sha Mentaskoy Yelena Smerch bo'ladi. Asosan o'sha Rossiyada o'sha SMBchning militsiya xullas shunaqa tegishli odamlar mashinasiga o'rnatadi. Ko'rdinglar o'sha Yelena Smerchni ovozini ham eshitib ko'rdinglar ichidagi komplektatsiyasida. Qanaqa narsalar chiqishi, qanaqa qilib ustunovka qilinishi, ulanishi haqida menimcha sizlar tushunmoqdingiz degan umiddaman. Mana buni o'sha qog'ozda, kitoblarida ham ko'rsatilgan joyi bor. Mana orqasida polni o'sha sxemalarigacha ko'rsatilgan. Agar kimga shunaqa narsa qiziq bo'lsa, men telefon nomeri yozib qo'yaman. Bemalol telefon qilib ma'lumot olsangiz bo'ladi. Bu narsani narx navosi sal oddiy serenalarga qaraganda sal qimmatroq yuradi. Yelena Smerch. Chunki ko'ryapsizlar, ikkita karneli va juda ham yuqori sifat, ovozi juda ham baland chiqadigan originalni narsa desa bo'ladi. Shunaqa narsa ham to'g'rirog'i kimga shu narsa kerak bo'lsa, $600 qilib beramiz mana shunaqa Yelena Smerch. Bemalol telefon qilib yana ma'lumotlar olsangiz bo'ladi. Xudo xolisi yana bitta boshqa brendni ham mana shunaqa serenasi kelyapti. U kelganda ham sizlarga bitta atelni video qilib chiqaramiz. Video sizlarga foydali bo'lgan bo'lsa, like bosib qo'yinglar. Hafta like kanali sizlar uchun eng eksklyuziv videolarni chiqarishda davom etadi. Xayr, salomat bo'linglar.